Yaxshi ekanmi mazasi? Yaxshi ekan adasi, endi bozorga kiramiz. E, ketamiz. Yo'q, bozorga kiramiz. Yana narsa oldirasanmi? Yo'q, faqat tomosha qilamiz. Faqat bitta shartimga ko'nding. Nima bularimiz qancha ekan? Faqat tomosha qilamiz dedi shekilli. Faqat tomosha qilamiz. Adasi ham Ey mana keringlar, kurashchi toza tovarlar keldi. Nurmuhammad? Nima qilyapsan bu yerda? Tirikchilik zo'rmi? Yo'q. Xotin, o'zing nima qilyapsan? Ha, xotin bilan aylanib keluvdim. Aka ekan, og'riymi? Ha? O, yaxshi qiz. Sizga nima dedi? Xotin bemalol nima olsa olur. Ha, bo'pti. Yaxshi qiz, faqat tomosha qilaman xolos. Topib, tez topdi. Dashiga, dashiga chiqadi. Labidan pardo